O'zbekistonning sobiq birinchi xonimi, marhum prezident Islom Karimovning xotini Tatyana Karimova ijtimoiy tarmoqlardagi sahifasida qamoqdagi qizi Gulnora bilan uchrashuvga ruxsat berilmagandan yozg'irdi. Bu Tatyana Karimovaning qizi qamoqqa olingandan buyon uning nomi tilga olinib yozilgan birinchi posti. Shu paytgacha u qizining hibsga olinganiga, ozodlikdan mahrum etilganiga biror xil munosabat bildirgani yo'q. Milliardlarni o'margan prezident qizi sifatida tarixda nom qoldirgan. O'zbekiston Jinoyat kodeksining bir qancha moddalari bilan ozodlikdan mahrum etilgan Gulnora Karimova onasi bilan avval ham ko'rishib turganligi haqida aniq ma'lumot yo'q. Nevaram Imonni 25 yoshni qarshi olgani bilan tabriklayman. Baxt, farog'at, mehr-muhabbat tilayman. Lekin afsuski, bugungi go'zal kun g'uborli. Kin 21 ayollar koloniyasidagi qizim Gulnora bilan uchrashishga ruxsat berilmadi. Tatyana Karimovaning ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarida birdaniga bunday post qoldirgani jamoatchilikning taajjubini uyg'otdi va qizg'in muhokamalarga sabab bo'ldi. Ijtimoiy tarmoq faollari ushbu shikoyatomuz postga hamdardlik bilan emas, aksincha nima eksang shuni o'rasan qabildagi g'azabnok ayblovlar bilan munosabat bildirdi. Mansab, martaba, boylik bir marta beriladi va albatta sinov uchun, so'ngra qiyomatda so'roq qilinadi. Xalq mulki, xalq chekkan azoblar, xalq mulkidan qilingan maishat va isroflarning kichik jazosini hamma ko'rib turibdi. Asosiy sinov qabrdan boshlanadi. Mardikorga aylangan yigitlar, umri gulday so'lib, xorlangan xotin-qizlar, bir burda nonga zor muhtojlar, ishlab chiqarishni rivojlantirish o'rniga osmonga sovrilgan pullar, keraksiz dacha va villalar uchun hali javob beriladi. Sobiq birinchi xonimning arzdodiga Azamat Toshdemirov boylar ham yig'laydi deb munosabat bildirgan bo'lsa, Bilal Arslonov o'tdi davron, ketdi karvon deya izoh qoldirdi. Gulnora Karimova rasmiy ma'lumotga ko'ra Zangiotadagi 21 ayollar jazoni ijro etish muassasasida saqlanmoqda. Ammo o'tgan yillar davomida uning ozodlikka chiqarilgani va uy qamog'ida saqlanayotgani haqida xabarlar tarqalgan edi. Xususan Qalampir nashri 2019-yilda Gulnora Karimovaning uy qamog'idan manzil koloniyaga o'tkazilgani haqida yozgan edi. Xo'sh, nega 2016-yildan buyon marhum prezidentning bevasi maqomiga qanoat qilib kelayotgan Tatyana Akbarovna qizi haqida post qo'yib, rasmiylarni uning qizi bilan uchrashishga ruxsat bermaganlikda aybladi. Londondagi Central Asia Due Diligence tahlil markazi rahbari Alisher Ilhomovning aytishicha, buning ikkita sababi bo'lishi mumkin. Я думаю, что за этим за этой инициативой супруги вдовы Ислама Каримова стоят, возможно, две причины. Menimcha Islom Karimovning bevasi tashabbusi ortida ikkita sabab yoki undan biri bo'lishi mumkin. Birinchidan, unda birdan onalik tuyg'usi uyg'onib, qizidan tashvishga tushib qolgan bo'lishini istisno qilmagan bo'lardi. Biz Gulnora Karimova qay ahvoldaligini bilmaymiz, ehtimol onasi ham bilmas. Ikkinchi muhtamal sabab bu pul. Ma'lumki, o'tgan yili Shvetsariya Oliy sudi Gulnora Karimova advokatlarining apellyatsiya shikoyatini qanoatlantirib, pullarni Gulnora Karimovaga qaytarish to'g'risida qaror chiqardi. Sud Karimova turli telekom shirkatlardan pul olgan vaqtida rasmiy lavozimda bo'lmaganini va chiqlarkan, ayni chog'da Gulnora prezidentning qizi bo'lganini va prezident bilan aloqasi uni davlat institutlari, jumladan muayyan faoliyat turiga litsenziya berishga vakolatli idoralarga cheksiz hukm o'tkazish imkonini berganini inkor etdi. Pul masalasi hozircha osilib turibdi, lekin Gulnora Karimova Karimovaga bu pullar borasida qandaydir signallar kerak bo'lishi mumkin. Chunki pullar dastlab Tailandga o'tkazilishi va u orqali boshqa hisoblarga tushirilishi ehtimoli yuqori. Aftidan ana shu mahrumlik Karimovlar oilasida bezovtalik uyg'otmoqda va ular pullarni tezroq qo'lga kiritish yo'lini izlashyapti. Bu ish osonlikcha hal bo'lmaydi, albatta, chunki AQSh ham mazkur aktivlar bo'yicha da'vo qo'zg'atgan va masala hozircha yechimini topgani yo'q. Shunga qaramay, Gulnora Karimova taraf uning oilasi, bolalari pullarni olish uchun qo'llaridan kelgancha harakat qilishyapti. Aynan shu mulohazalar ularni Gulnora Karimova bilan ko'rishish, uchrashish, balki undan ko'rsatma, hatto qandaydir ishonchnoma olish maqsadida O'zbekiston hukumati
ularga bosim o'tkazishga undayotganini istisno qilmagan bo'lardi. Bu yerda hukumatning o'zi aybdor. Birinchi galda keng ko'lamli korrupsiya, poraxo'rlik holatlari bo'lganiga hech qanday shubha yo'q. Qolaversa, O'zbekiston hukumatı adil sudlov standartlariga rioya qilmay, xususan Gulnora Karimovaning qarindoshlari bilan uchrashuvga ruxsat bermay va bu bilan uning huquqlarini poymol qilib, o'zi bilmagan holda Shvetsiya sudi oldida Karimovaning himoya pozitsiyasini kuchaytirtirmoqda. Xullas, ushbu masala atrofida hozirda mana shunaqa murakkab vaziyat yuzaga kelgan. Alisher Ilhomov aytgan Shvetsiya bankidan muzlatib qo'yilgan 293 milyon Shvetsiya franki yoki 303 milyon AQSh dollari miqdordagi pullari O'zbekistonga emas, balki Gibraltardagi offshore shirkat Takilandga qaytarilishi ehtimoli yo'q emas. Ammo bunga AQSh Adliya vazirligining to'sqinlik qilishi ham bor. Alisher Ilhomovning taxmin qilishicha, Tatyana Karimova qizi bilan ana shu masalani muhokama qilgan bo'lishi mumkin. 31 yaşar Gulnora Karimova O'zbekistonda 12 yil davomida prezident otasining soyasida bir necha 100 million aktivlarga egalik qilgan uyushgan guruhni nazorat qilgani, qariyb 2 milliard dollarni noqonuniy yo'llar va offshore sxemalar orqali yuvishda ayblangan. 2020 yilning 18 mart kuni jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar sudi Gulnora Karimovani jinoiy uyushma tashkil etish, tovlamachilik, o'zlashtirish va rastrati yo'li bilan talon-taroj qilish, jinoiy faoliyatdan olingan daromadlarni legallashtirish va boshqa jinoyatlarni sodir etganlikda aybli deb topgan. Unga 13 yil 4 oylik qamoq jazosi tayinlangan. Sud hukmiga ko'ra, jazo muddatini Gulnora Karimova hibsga olingan kun 2015 yil 21 avgustdan boshlab hisoblash belgilangan. O'zbekiston Bosh prokuraturasiga ko'ra, Karimovaning xorijiy davlatlardagi aktivlari 1 milliard dollardan ko'proqni tashkil etadi. Bosh prokuratura shuningdek, prezident qizi tomonidan davlat fuqarolarga keltirilgan zararni 1 trillion 270 milliard 200 million so'm, 1 milliard 652 million AQSh dollari, 26.1 million yevro deb baholagan. Prokurorlarga ko'ra, Gulnora Karimovaning Shvetsiyaning 7 bankida 30 ta hisobi va Lombard Odierda esa 8 ta seyfi bor. O'tgan yil iyulida Shvetsiya sudi 300 million dollardan ko'proq mablag' Karimova xonim bilan affiliatlangan Takilan shirkatiga qaytarilishi mumkinligi haqida qaror chiqargandi. Shvetsiyalik prokurorlar hozirgacha bu qarorga protest keltirgani ma'lum emas. O'zbekiston jamoatchiligi orasida qamoqda qolayotgan Gulnora Karimovaning taqdiri va uning hibsdagi muddati bilan bu pullarning O'zbekistonga qaytarilish, qaytarilmasligi o'rtasida bog'liqlik bor degan ishonch mavjud. O'zbekiston va tashqarisidagi fuqaro jamiyati faollari bu pullar ustidan nazorat kuchaytirilishi kerakligini urg'ulab kelishadi. Jamoatchilikka yaxshi ma'lum, demak, O'zbekiston prezidentining to'ng'ich qizi Gulnora Karimovani o'sha mablag'larini Shvetsiya banklaridan qaytarish bo'yicha anchadan beri bir munozaralar davom etyapti. O'sha muzokaralar davrida O'zbekiston hukumati va Shvetsiya Konfederatsiyasi hukumatlari o'rtasida bir qancha kelishuvlarga kelishilgan, ya'ni pulni bir qismi qaytdi va shu asnoda jamoatchilikni xavotirga solayotgan bitta narsa bor edi. O'zbekistonda bu pullar maqsadli ishlatiladimi, qanaqadir uni ishlatilishi bo'yicha shaffof bir mexanizm bormi degan narsa bor edi. Hozir o'sha Shvetsiya tomoni O'zbekiston tomonidan birgalikda hozir jamoatchilik komissiyasi tuzilgan. Ana shu komissiyani ichida ezgulik jamiyati faollari ham bor. Mana shu yaqinda biz, demak, O'zbekiston va Shvetsiyada bir ikkita seminarlar o'tkazib, mana shu jarayonda qanday demak ishlashimizni birali o'rganmoqchimiz seminar treninglar davrida. Bu birinchidan, ikkinchidan xuddi shu jarayon ketayotgan paytda hozir matbuotda o'sha ijtimoiy tarmoqlarda Gulnora Karimovani ozod qilingani, unga nisbatan ehtiyot choralari bekor qilingani to'g'risida haligi nimalar bo'ldi, uyiga kelganmish degan yozgan saytlar ham bo'ldi. Lekin bu saytlar, bu xabarlar birortasining rasmiy tasdig'i yo'q. Bundan tashqari kuni kecha uni onasi, demak Gulnora Karimovani onasi Tatyana Karimova uning hali ham qamoqda qolayotgani haqida o'zini Facebook'dagi sahifasida post qoldirdi. Voqealar rivojini kuzatib boramiz. Islom Karimov O'zbekistonni 1990-2016 yillar mobaynida avtoritar yo'sinda idora etgan. Tatyana Akbarovna erining o'limiga qadar mamlakat siyosiy hayotida muhim o'rin tutgan. WikiLeaks tomonidan sizdirilgan depeshalar, AQSh diplomatlarining maxfiy yozishmalarida Akbarova xonim yuqori lavozimlar oldi sotdisiga aralashgani qayd etilgan.
birinchi oilaning bekasi O'zbekistonga xorijdan mahsulot keltirilishini ham nazorat qilgani ham iddao qilingan. Sobiq birinchi oilaning moddiy moliyaviy ta'minoti ham jamoatchilik muhokamasidagi mavzular sirasiga kiradi. Bir necha yil avval sobiq diplomat Alisher Taksanov Karimov oilasiga davlat tarafidan qancha pul xarjlanayotgani ochiqlanishini talab qilib chiqqan edi. Unga ko'ra, davlat Karimovning bevasi yashayotgan Toshkentdagi kvartira, Qaynarsoydagi qarorgoh xarajatlarini oshig'i bilan to'lamoqda. Tibbiy xizmat, avtomobillar, haydovchilar hamda uy xizmatchilari maoshi ham g'azna hisobidan qoplanayotir. Sobiq diplomat bu xarajatlarni o'zbek soliq to'lovchilari zimmasiga yuklangan ortiqcha yuk deb atagan. 2016-yilda hokimiyatga kelgan Shavkat Mirziyoyev avvaliga omma o'ngida o'zini Islom Karimovning shogirdi va u boshlagan ishlarning davomchisi sifatida taqdim etgan bo'lsa-da, amalda uning siyosiy merosidan masofalanishga qaratilgan qator ishlarni amalga oshirgan. Jumladan, mamlakat qamoqxonalaridagi o'nlab siyosiy mahkumlarni ozod qilgan, minglab odamlardan qora ro'yxatdan chiqargan. Tatyana Karimovaning o'zi haqida Mirziyoyev farg'onalik kelinlar bir vaqtlar vodiyni g'orat qilgani haqida gapirgandi. Kechirasiz qo'pol kalamushlar egallab olmaganda edi. Bu zavodni daddala qilib ketgan o'sha farg'onalik kelinlar qo'pol bo'lsa ham. Hammalaring tushunyapsizlar kim to'g'risida aytgan. Men u kalamushlar qilgan farg'onani egallagan, hamma narsani daddala qilgan. Bu ham haqiqat. Nefti shu Farg'ona FMPZini ham ular egallagan edi. Men bosh vazir bo'lib aralashmaganman. Aralashganimda bu yerda o'tirmasdim men. Xiyonat qilgan xalqqa nisbatan ular. Hammasi bir bo'lib To'da bo'lib, xiyonat qilgan. Birovga yoqadimi, yoqmaydimi, vijdonimda oldida tozaman. To'da o'g'irlagan Farg'ona viloyatini. Kim to'g'risida aytganimni men hammalaring bilasizlar. Ammo tahlilchilarga ko'ra, Mirziyoyev Karimovdan qolgan siyosiy tuzumni isloh qilgani yo'q. Va hozirda prezidentlik muddatini uzaytirish harakatlari bilan Karimov umrbod hokimiyatda qolish uchun qo'llagan usullarni qo'llamoqda. Ijtimoiy tarmoq faollari va oddiy o'zbekistonliklar ko'pincha Mirziyoyev qizlarining otasi, administratsiyasi va hukumatda yuqori lavozimlarga tayinlanishi hamda kuyovlarining biznes manfaatlari bilan Gulnora Karimovaning boshiga tushganlar o'rtasida parallel o'tkazishadi.